Assalomu alaykum, obunachilar. Hozir bu ikkinchi qismi. Xayrlash esimdan chiqibdi, shunga birinchi qismda xayrlash esimdan chiqibdi, shunga xayrlashish esimdan chiqqani uchun kechirasizlar, ming bor uzr. Nima, ular aka ukalarmi? Ikkita bir xil qurol olgan. Bu ikkinchi qismi, Counterni ikkinchi qismi bu. Shunga tezroq har doimgidek layk bilan obunani bosib, поддержка qilib qo'yinglar. Iltimos so'rayman. Bu video 30 minutda bo'lib qoladi. Shunga qaraganda ko'proq video qilaman. Shu ko'proq vaqt ketadi. Yarim soat video olaman. Shunga layk bilan obuna bo'lsa, quloqchalarni yoqib qo'ying. O'tgan safar aytgandek, quloqchalarni yoqib qo'yinglar. Quloqchalar degani o'tgan videoda aytib edim, ko'rgan bo'lsanglar bilasizlar-da. Hozir ikkinchi marta yutqizishim. Shunga kechirasizlar. O'tgan safargi birinchi qismni ko'rgan bo'lsanglar, bilsanglar kerak quloqchalar nimaligini. Shunga tezroq quloqchalarni bosib, like bilan obunani bosib qo'yinglar. Shunga tezroq, tez oralarda video qilib turaman. Поддержка qilsanglar bo'ldi. Faqat bittagina knopkachalarni bosasizlar bo'ldi. Iltimosim, bittagina knopkachani bosish. Faqat shu knopkacha, men aytgan knopkachalarni bilsanglar, knopkachalarni bosasizlar, keyin bo'ldi. Hech nima qilmaysizlar. Iltimosim shu. Shunga tez oralarda ko'p videolar chiqaraman. Bu ikkinchi qismi, uchinchi qismigacha sizlar 200 ta like yig'sanglar, like bilan obuna yig'sanglar, shuni uchinchi qismini chiqaraman. Faqat Counter 2dan video chiqaraman, Minecraftdan ham chiqarib turaman. 3 xil o'yindan emas, ko'p xil, 10 xil o'yindan chiqaraman videolar. Shunga tez like bilan obunani bosib qo'yinglar. Sizlar iltimosim shu. Men aytganlarimni to'g'ri qilsanglar bo'ldi. Shu bilan ancha minut bor hali. Shunga tez like bilan obunalarni bosib tashlaylar. Davay. Ishonaman men sizlarga. Like bilan obuna bosishga. Bu o'zi 3-video olishim shekilli. Shunchalar. 3-video olishimda shu. Shunga tezroq like bilan obunalarni bosib qo'yinglar. Tez. Tez. Davay. Ama 56 3 qancha bo'ldi? Davay, ana endi bularni haliyam tez like bilan obunalarni bosib qo'yinglar. Davay. Hozir o'ldiramiz hammasini. Bittasi qoldi, shuni topsam bo'ldi. Topsam o'ldiraman o'zi. Ishonchim komil, o'ldiraman topsam. Davay. Vaqt tekshiruvdim shekilli. Tekshiraman. Oxirgi qavatga chiqib qolganman. Yo'qolib qoldi endi. Hozir vaqt tugab qoladi, shunga tez-tez bo'lish kerak. Qani? O'zi vaqt kelmabdimi uyga? Bo'ldi, kimdir o'ldiribdi. 30 minut ololmayman, shu 15 minut olaman. Hali yana 10 minut olaman video. Shunga tez-tez qilib olinglar. 10 minutdan keyin video tugaydi. Videoni stop qilib olasizlarda, keyin quloqchalarni va bilan obunalarni bosib turasizlar. Shunga qaraymanda videolarni chiqaraveraman. Hozir yana 4 minut bo'lgan video tugashiga. Hozir ko'p video olmayman. Ko'p video olsam ko'p vaqt ketadi, keyin ko'p ketkazgan vaqtimni nolga chiqarib qo'yishim mumkin. Yana o'lib qoldim. Bu safarligimizda yutqizib qo'ydik. Man bilan o'ynasanglar ham bo'lishi mumkin, lekin man topilsanglar o'ynashinglar mumkin. Topilmasanglar bilmadimlar. Endi shunga har doimgidek man aytgan gaplarimni qilib qo'yinglar. Quloqchalarni yoqib, like bilan obuna bosib hammasini. Keyin man 3-qismini chiqaraman. Sizlar qancha like bilan obuna bosaversanglar, man shuncha tez videolarni chiqaraveraman. Video tugashga kam qoldi. Shunga tezroq, tez. O'zi video tugatgan vaqtga 2,5 minut qolyapti. Tezroq. Bossanglar, bosgan bo'lsanglar yaxshi. Keyingi qismda yana shu gap so'zlarimni aytaman. Keyin tez-tez like bilan obunalarni tez-tez bosinglar. Shunga qaraymanda like bilan obunalarni qancha bo'lsa shuncha, qancha ko'p bo'lsa shuncha ko'p videolar chiqaraman. Oxirgisini o'ldirdim. Endi video tugashiga 1,5 minut qoldi. 1,5 minut. Tez orada video tugaykan, shunga tez aytgan so'zlarimni amalga oshiringlar. Manda ko'p obunachilar bo'lsa bo'ldi. Bir minut qoldi obunachilar video tugashiga. Shunga ana shu oxirgi o'yin 1 minutda shu o'yin tugasa kerak. Video tugayapti. Mana o'zi endi video tugaydi hozir. Yarim minutdan keyin video tugaydi. Ana shu o'yin oxirgisi. Hammaga xayr, keyingi videolarda ko'rishguncha.